Assalomu alaykum. Sizler bilan 7 Planet Uz kanali. Telegram messenjeridagi 200 mingdan ortiq obunachiga ega mehrob.uz kanalining rasmiy sahifasida it boqish haqida. Savol. Assalomu alaykum. It boqsa bo'ladimi? O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati shunday javob beradi. Va alaykum assalom. İslam şəriətiga görə zəruratsız halətdə it baxış mutlaqa caiz emas. Abu Talha rəziyallahu anhudan rivayət qilingan hadisdə Rasulullah sallallahu aleyhi və sallam fərishtələr it və surat bar uyğə kirməslər deyənlər. İmam Buxari rivayəti. Abu Hurayra rəziyallahu anhu rivayət qiladı. Rasulullah sallallahu aleyhi və sallam bunday dedilər. Kimki it boqsa, har kuni savob ishlariga beriladigan ajrlaridan bir qiyrot yoki ikki qiyrot kamayadi. Qo'riqchi, podachi va ovchi itlar bundan mustasnodir. Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyati. Hadisda aytilgan qiyrot so'zining izohi borasida Imom Muslim rivoyatida uning kichigi Uhud tog'idek deyilgan. Rivoyatlarda keltirilishicha qiyomat alomatlaridan biri kishilarning it bolasini boqishni odat qilishlaridir. Hatto bu ishni ular o'z farzandini parvarishlagandan ham yuqori darajaga qo'yishadi. Imom Tabaroniy va Imom Hokim rivoyat qilgan. Hadisdan ma'lum bo'ladiki, uy qo'riqlaydigan, podaga qaraydigan va ovchi itlardan boshqasini boqish mumkin emas. Demak, sababsiz yoki qiziqish uchun uyda it saqlash va boqish shariatda qaytarilgan. Vallohu alam. O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hay'ati. Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Albatta kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni bizda tomosha qilib boring.